Oliy ta'lim muassasasida o'qib, tanlagan kasbi bo'yicha faoliyat yuritish istagida bo'lgan yoshlar talaygina, ammo ayrim uddaburonlar hamon imtihonlarda yordam berib o'qishga kiritishni va'da qilib, firib berish harakatida afsuski. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda shunday qonunbuzarlikka chek qo'yildi. Sharof Rashidov tumanida yashovchi ayol oqibatini o'ylamasdan firib yo'liga qadam bosdi. Bugun esa qilmishi uchun javob berishiga to'g'ri kelmoqda. Jizzax shahri Zilol mahallasida istiqomat qiluvchi fuqaro viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'iga ariza bilan murojaat qilib, qonunbuzarlarga nisbatan qonuniy chora ko'rilishini so'radi. Ma'lum qilinishicha, uning qarindoshi Jizzax davlat pedagogika universitetiga o'qishga kirish uchun hujjat topshirgan. Joriy yilning avgust oyida o'ziga oldindan tanish bo'lgan ayol bilan gaplashganida, u mazkur oliy ta'lim muassasasida ishlovchi ikki nafar tanishi borligini aytib, ular orqali abituriyentni o'qishga kiritib qo'yish mumkinligiga va'da bergan. Faqat xizmat haqqi evaziga 2000 AQSh dollari talab qilgan. Shuningdek, qarindoshining hujjatlari bilan birgalikda oldindan 500 AQSh dollari bersa, universitetdagi tanishlari imtihondan o'tishda yordam berib, o'qishga kiritib qo'yishiga kafolat ham bergan. Mazkur ariza asosida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbirda o'qishga kiritib qo'yishni va'da qilgan shaxs murojaatchidan talab qilingan 500 AQSh dollari hisobidan 5 million so'mini olayotgan vaqtida daliliy ashyo bilan ushlandi. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Davron aka o'qishga kirmoqchi edim, aka tanisa yo'qmi? Xizmatini qilamiz. Oliy ta'limning sifati oshib, yuqori ko'rsatkichlarni qayd etishi uchun oluvchi qo'llar bilan birgalikda beruvchi qo'llar ham kamayishi lozim nazarimizda. Bugun Davron Yusupov, Vahobjon Abdug'aniyev, Abdumo'min Abdug'aniyev, Jizzax.